Assalomu alaykum barcha barchalarga. Faqat uroblarda. Qish faslida mana штукатурка jarayon olib boryapmiz. Usta. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Mayakchalar qotirildi oddiygina, kaminamizlar qotirildi mana. Mana. Mana men, assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Menga tashlaysizlar. Mana men o'zi shogirdlarga штукатурка ni o'rgatyapman. O'zi учебка nimasi ketyapti, jarayoni shogirdlarga. Shogirdlar ham o'lay. Bugun mana qarang, 9 dekabr 2025-yil. Stop. Shogirdlar ham o'lay. Oldik, oldik, oldik. Mayli, beray. Так, nimalar bo'lay mahsulotni? Qaymoqda berganda раствор da. Qo'llar dard ko'rmasin betonchilarimizni. Bu ustalar qidirilmoqda. Tashqarida mana sovuq. Tashqarida qishdek, bu yer bahordek, podvalda bahordek. Shundoq. Mana bu yerdan keladi. Har tomondan. Komment qoldirasizlar, ana bu narsa qoladi shkaturlar arasiga. Bu degani 6 santimetr. Nima deysizlar shu fikrga? Qoldiraymi, qoldirmaymi? Keyin mana buncha to'ladi mana. 8 santimetr ana shu lab-malab bo'lsa shkaturka. Bu degan mana зажигалка barobar. Yo'q.